Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala rasulihi ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve teala ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem ahl-i İslam, ahl-i iman, mu'min, Müslüman braderler. Hürmetli şehrimiz, mu'min, Müslümanları, hem şehirler, hem yurtlar. Allah Hak Subhanahu ve Taala'ya bir adet hamdu sana şükranalarımız bolsun ki mana şunday bir güzel diyarda faziletli kunlarda, faziletli akşamlarda sizler bilen didar görüştürmez. Elbette bunun için yaratkenge bir adet hamdu sana şükranalar keltirişligimiz gerek. Bugünkü boladigan sohbetimiz, mavzuyumuz Allah'ını bergen uluğ nimeti, hayat nimetini kadirge etmeğilik. Hayatta buladigen sınavlarga sabır taqat kılmağılık. Allah bergen amanet canını saklamağılık. O canga kast kılmaslik mavzusu da buladı. Demek o canıga kast kılışlik ağır günah degen mavzu da buladı. Hoş. Pul topdingiz mi? Yok, topolmadım. Bizde unaqa katta pul yok, Abror aka. İçidagi narsalar bilan uy-joyimni sotsam ham shuncha pulni topolmayman. Agar ertaga kechgacha pul tayyor bo'lmasa, o'zingizdan ko'ring. Muhterem azizler, Allah Ta'ala Adem balasiga juda ko'p ne'matlar bergan. Yuqorida aytganimizdek sanab sanog'iga yeta olmaymiz. Shubhasiz ular ichida eng qimmatli va muhimlaridan biri hayot tiriklik ne'matidir. Mana shu ne'mat bo'lsa, insonning hayoti, joni o'zida bo'lsa, boshqa ne'matlarni qabul qilib olishlikka imkoniyati bo'ladi. Qur'oni Karimning 200 dan ortiq oyati karimalarida arab tilida xalq, ya'ni yaratish ma'nosidagi o'zakdan yasalgan so'zlar keladi. Bu esa bizga inson bo'lib yaralish Alloh tomonidan berilgan katta ne'mat ekanligini bildiradi. Alloh taolo bandalariga ato qilgan ne'matlari haqida shunday deydiki: "Ey insonlar, Alloh osmonlar va yerdagi barcha narsalarni sizlarga bo'yin sindirib qo'yganini va sizlarga barcha zohiriy va botiniy, moddiy va ma'naviy ne'matlarni komil berganini ko'rmadingizmi? Odamlar orasida shunday kimsalar ham borki, ular o'zlari bilmagan hidoyat topmagan va aniq kitob hujjatga ega bo'lmagan hollarida Alloh xususida payg'ambar bilan munozara qilurlar" deb Luqmon surasida marhamat qiladi. Shunisi ham aniqki, inson hayoti doim bir xil ne'matlar ichida kechmaydi. Gohida yengil, gohida og'ir, ba'zida xursandchilik, ba'zida musibat bo'lishligi mumkin bo'ladi. Qur'oni Karimda bu haqda shunday marhamat qiladi: "Astag'du billahi minash shaytonir rojim. Laqad xalaqnal insana fi kabadin." Sadaqallohul azim. Haqiqatan insonni din va dunyo ishlarida mehnat va mashaqqatda bo'lish uchun yaratdik. Demak, din ishlarida ham, dunyo ishlarida ham mehnat, mashaqqat bor. Hammasi bir tekis ketavermaydi. Qiyinchilik bo'ladi, mashaqqat bo'ladi, sinovlar bo'ladi.
Bu Allah Taala'nın mana şu imtihan dünyasında bizge bergen sınavlarıdır. Meşhur babamız Alişir Navoiy Hazretleri aytgan ekanlar ki 80 yıl yaşash uchun 80'ga kirgan insonga havas qilgan odam bilsin ki unda 80 yıllık sabır var. Demek insan balo ve musibetlerge karşı sabrını kalkan kılıp alışı kerek bo'ladi. Çünkü dinimiz talimatı bu işe dünyada yüz beradigan barcha işler Allah Taala'nın xohish iradesi bilen bo'ladi. Mu'min Müslüman kişi hayot qiyinchiliklarini dunyoning sinovi ekanini har bir musibat hatto tikanning kirishi ham ajrsiz qolmasligini biladi. U qiyinchiliklarga sabr bardoshli bo'ladi va savob umid qiladi. Musibat yetganda biz Allohning bandasimiz va unga qaytib borishimizni eslashimiz darkor bo'ladi. Muhtaram azizlar, albatta qiyinchilik sinov bo'ladi dunyoda. Hayot yuqorida aytganimizdek bir tekste gitmeydi. Dünyada özümüzde bor nimetlerini bilişlik için dünya maddi nimetleri de özümüzden pasrak adamga karışlığımız gerek. Bir insan misal için yolda keti yaptı velosiped haydab ketiyotken bosa aldıdan bir maşine ötüp gitti. Ana şu maşine mende bu paganı da meniyem maşinem bugendeydi desa o'zini holatidagi shukrni unutib qo'ydi. Piyoda yurgan odamni oldan haligi velosipeddagi odam o'tib ketdi. Ana shu velosiped bo'lsa ham mayli edi menda deb qoladi, lekin uni yurib ketayotgan oyog'i bor. O'zini oyoqlarida yurib turibdi, bu ham ne'mat. Uni ne'matligini unutib qo'yadi agar. Unga shukr qilmasa. Endi haligi ko'chada ketayotgan odamni derazasida arabachada yurolmasdan o'tirgan oyoqlaridan ayrilgan nogiron ko'rib turibdi. O'sha aytadi, qani meni oyoqlarim bo'lganda o'z oyog'im bilan yursam mayli edi. Velosipedim bo'lmasa ham mayli, mashinam bo'lmasa ham mayli. O'zimni oyog'imda yurganim qani edi degan uni ham umidi bor. Qancha-qancha bemorlar yotibdi boshini ko'tara olmasdan. Derazadan tashqarini ham ko'ra olmasdan ana shu yergacha yurib borolsam, yemaklab borolsam qaniydi degan ularni ham orzusi bor. Ana shunday bu dunyo sinov dunyosi. Alloh taolo bergan bu sinovga sabrsizlik qilib o'z joniga qasd qilishlik bu eng og'ir gunohlardandir. O'z joniga qasd qilishligiga nima sabab bo'lishi mumkin? Alloh taolo oyat karimada marhamat qilyapti. Sizlarni biroz xavf xatar bilan, ochlik azobi bilan, mol va jon va mevalar hosilini kamaytirish yo'li bilan sinagaymiz. Shunday holatlarda sabr qiluvchilarga xush xabar bering. Ana biroz xavf xatarga tushishi mumkin inson. Ochlik azobi bo'lishi mumkin. Bizi yurtlarımızda açlıktan, açarçılıktan kalan insanlar yok hesabı. Lekin bazı bir uşa dünyadaki yurtlarda boşpanasız kança kança insanlar, milyonlar, milyardlar insanlar boşpanasız yürüp. Açarçılıktan, susuzluktan kıynalıp yürgen insanlar var. Uşalar ham halatıge şükür kılıyordu. Biz biraz kıyınçilikke düşkenimizde yetişmovchilik maddi holatlar bo'lib qolgan vaqtlarda ana shu insonlarning hayotini ko'z oldimizga keltiraylik. Alloh shunday qilganiga ham shukr, o'sha boriga shukr qilsak Alloh ziyoda qiladi. Bu sinov ekanligini Alloh mana oyatda aytib turibdi. Mol va jonlariga dehqonchilik o'xshamay qolishi mumkin, mol holiga ofat yetishi mumkin, yoki boyligimizni birdan yo'qotib qo'yishligimiz mumkin, yoki qarzga botib qolishligimiz mumkin. Mana shunday holatlarda sabr qilmoqligimiz kerak. Sabr qiluvchilarga xush xabar bering ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam deydi. Ularga musibat yetganda ular aytsinlar, albatta biz Allohning ixtiyoridamiz va albatta biz uning huzuriga qaytuvchilarmiz deydilar. Aynan o'shalarga Parvardigorlari tomonidan salovat va salom, mag'firat va rahmat bordir. Aynan ular hidoyat topuvchilardir. Demak, iymonli kishi hayotda hech qachon tushkunlikka tushmasligi kerak, balki yaxshilikdan umidvor bo'lib doim harakatda bo'lishi lozim. Afsuski, ahyon-ahyonda o'z joniga
qasd qilgan kişiler haqida sözler kulağımızga chalinadi. Ayniqsa bu kabi fojialar ayollar ichida ko'p uchrab turadi. Ayollar zulm chekkanda yo yosh qizlar, yoshlar o'rtasida bo'lib qoladi bunaqa holat. Bir narsani yaxshi bilib olaylikki, bu hayotdagi qiyinchiliklarga sabr qilmasdan, bu muammolardan qutulishlik uchun o'z joniga qasd qilishlik hech qachon muammoni hal qilib bermaydi. Misol uchun bir sharmandalikka uchragan odam o'z joniga qasd qilsa, sharmandalikdan qutulib qolmaydi. Yoki qarzdor odam qarzimdan qutulaman deb turib o'z joniga qasd qilsa, qarzdan qutulib qolmaydi. Yana ham sharmandaligi ziyoda bo'ladi. Qarzi oxiratga qop ketadi. Azobdan qutulaman deb o'ylaydilar. Vaholanki azobdan qutulmaydilar. Payg'ambarimiz hadislarida kelyaptiki, nima bilan o'z joniga qasd qilgan bo'lsa, qanday vosita bilan, agar o'zini osib arqon bilan bo'g'ib o'ldirgan bo'lsa, oxiratda shunday azob bo'ladi. U doimiy bo'g'ib o'ldiriladi. Yana qayta tiriltiriladi. Oxirat diyori boqiy. O'lim bilan qutulib bo'lmaydi. Yoki o'zini zaharlab o'ldirgan bo'lsa, zaharlab o'ladi. Yoki o'zini tig' bilan o'ldirgan bo'lsa, tig' bilan qayta-qayta azoblanadi. O'z joniga qasd qilgan odam jannatni hidini ham hidlamaydi dedilar. Qanday qilib? Jannatni hidi 500 yillik masofa yo'ldan kelib turadigan shunaqa xushbo'y hid. O'z joniga qasd qilgan odam nima uchun Allohni bergan ne'mati, jon omonatini qadriga yetmadi? Alloh taolo u jonni bizga omonat qilib berdi. Uni qachon o'zi olmaguncha u jonga qasd qilishlik eng og'ir gunoh bo'ladi. Qanday usul bilan o'ldirgan bo'lsa o'zini, ana shu usulda qayta-qayta azoblanaveradi. Endi o'zini joniga qasd qilgan insonni mayiti qanday holatda bo'ladi? Musulmonchiligimizni belgilaridan bittasi janozasiz ko'mishlik, dafn qilishlik qanday og'ir musibat. Unga mashhur imomlar, rasmiy imomlar janoza o'qimaydi. Norasmiy bironta odamga buyurishligi, ko'ngil taskini uchun o'qitib qo'yish mumkin, lekin u hurmat, obro' topmaydi o'z joniga qasd qilgan odam. O'sha hurmatsizligi bilingani rasmiy imomlar janoza o'qimaydilar. Yosh farzand yo er yo ayol o'z joniga qasd qilgan bo'lsa, uni qolgan yaqinlariga qancha musibat, uni bo'ynidagi qarz farzandlariga qolyapti yo o'zi bilan ketyapti oxiratda javob beradi. Qancha nomus sharmandalik qoldirib ketyapti o'zini yaqinlariga. Ular qancha istirob, qancha aziyat chekadilar. Uni o'rniga hayot uchun kurashib, qarzidan qutulishlik uchun yoki o'sha ota-onasi hayot bo'lsa ota-onasini xizmatini qilishlik uchun, farzandlar ortida qolayotgan bo'lsa farzandlarga yaxshi tarbiya berish uchun hayot uchun kurashganda, hayot sinovlariga sabr qilganda Alloh unga kelajakda mukofotlar beradi. O'zi kutmagan joydan yetkazib qo'yadi. Ana shunday hayot sinovlardan iborat bo'lgan Allohning omonatidir. Hayot bir tekis ketmaydi. Bu dunyoni o'zi sinov. O'tgan ulug'larimizdan Amir Temur hazratlari buyuk sarkardadan bir mashhur bo'lib dunyoni yarimini egallagan vaqtlarida bu martaba, bu darajaga qanday erishdingiz deb so'radilar askarlaridan biri. Shunda Amir Temur hazratlari aytdilarki, hali beklik vaqtimda, birinchi janglar boshlagan vaqtimda dushmanlardan yengilib qochib borib bir g'orni ichiga berkindim. Ana shu joyda kuzatib bir necha kun panalab yotgan vaqtimda bir chumolini kuzatdim. Chumoli bitta donni og'ziga tishlab olgan bir yog'ochni ustidan oshib o'tishlik kerak. Don o'zidan katta bo'lgan don. Lekin o'sha rizq uchun, hayot uchun kurashyapti. Yog'ochni oshib o'tmoqchi bo'lib ustiga chiqadi, don og'irlik qilib dumalab tushadi. Yana harakat qiladi 50 marta ana shunday harakat qilganidan keyin oxiri maqsadiga yetdi. O'sha tepalikdan yog'ochni ustidan oshirib, donni o'tkazib, o'zini uyasiga olib joyladi. Ana shuni kuzatib turib men aytdimki, bu bir marta yengilish hech narsa emas. Hayot uchun kurashaman deb harakat qildim va shu darajaga yetdim degan ekan. Hayot ana shunday sinovlardan
kurashlardan iborat. Iroda iymon mustahkam bo'lsa, ko'ngil xotirjamligi bo'ladi va inson hayot uchun kurashadi. Uning uchun albatta yoshi kattalar, yoshlarimizga e'tiborli bo'lishligimiz kerak, chunki joniga qasd qilishlik holatlari, sabrsizlik, hayot zarbalariga duch kelib qolgan vaqtlarida o'zlarini yo'qotib qo'ymasligi uchun yoshlarga ularni o'sha ayniqsa o'smirlik davrlarida o'sib kelayotgan har narsaga qiziqqan vaqtlarda e'tiborli bo'lsalar, ular internet tarmoqlarida nimani kuzatyapti? Ba'zida internet tarmoqlarida ham o'z joniga qasd qilishlikka qiziqtirib qo'yadigan holatlar bo'ladi. Nimani kuzatyapti ular? Nima ko'ryapti? Ularni hayotini kuzatib e'tiborli bo'lib, sabriga, shukriga o'rgatib borsak, ular bo'sh yurib kimlar bilandir do'st bo'lib ko'chada yomon do'stlar orttirib qolishini oldini olsak, ularni ilmga qiziqtirsak, sport o'yinlariga qiziqtirsak, bo'sh vaqtlarini qoldirmasdan ularni bir yaxshi foydali ilmlarga, to'garaklarga, ishlarga mashg'ul qilib qo'ysak, ularda hayotga bo'lgan qiziqish, ilmga bo'lgan qiziqish uyg'onsa, o'z joniga qasd qilmaydi. Yoshlar oilada mana shunaqa joniga qasd qilishliklariga sabab oiladagi notinchliklar bo'ladi. Yuqorida biz qancha Allohning ne'matlarini sanab o'tdik. Qancha yurtimizda yaratilayotgan sharoitlarni sanab o'tdik muhtaram azizlar. Albatta bu ne'matlar, bu sharoitlarni javobi nima bilan? O'sha oilamizni isloh qilishlik bilan. Oilani tinchligini saqlashlik bilan, oila a'zolari bir-biriga bo'ladigan hurmat e'tiborini saqlashlik bilan. Zero oila tinch bo'lsa, jamiyat tinch bo'ladi, yurt obod bo'ladi. Oilamizda tarbiya topayotgan farzandlar baxtli, saodatli bo'lib, mana shunday jannat makon yurtda go'zal hayot kechiradilar inshaalloh. Alloh Parvardigor hammalarimizga insof tofiq, urushda hidoyat bersin, yurtimizga tinchlik, omonligini bardavom qilsin. Yurtimizdagi hamma oilalarni ham tinch qilsin, oiladagi farzandlarni baxti kamolni ko'rib yurmoqlik hamma ota-onalarga nasib etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.